Endi oilalar nimaga buziladi desa, kelin ham bola ham o'z vazifalarini bajarmayapti. Payg'ambarimiz alayhissalom ayollarga aytganlar: "Eringa itoat qil. Erdan beruxsat ko'chaga chiqib bo'lmaydi. Erdan beruxsat uydagi narsalarni birovga berib bo'lmaydi. Erdan beruxsat uyga mehmon taklif qilib bo'lmaydi." Bizi onalarımız şu derecede farosatli bo'lganlar ki, "Meni bo'yningga tros olib bergin" deb to'palon qilmasdan xub bo'ladi deb yashab, 12 ta bolani zo'r qilib tarbiya qilib qo'ydi. Ammasini to'yga kiygan ko'ynagini xolasiga kiymayman deb, olib berasan deb. Er bo'libmish, bitta ham tillo taqinchoq olib bermadi. Nima o'tib bermagan bo'lsa? Kim aytdi er tillo taqinchoq olib berish kerak degan narsa? Erim qattiq qo'l. Dugonalarim bilan osh yirdim men restoranlarda. Shunga ruxsat bermayapti. Bu qattiq qo'l emas, bu erkak bu. Bu o'g'li bola bu. Bu iymoni bormi? Ko'ryapsiz biz osh yeyekan. Eri borlar deya. Erini mashinasining orqasida turib ko'zini o'ynatadi. Eri o'tiribdi rolida. Akasini ko'rsangiz futbolkasi yorilib ketadi deydi. Zalga kirib tosh ko'taraveradi. Bu bankeni shirgingacha. Sening tarbiya qil, yigit, sen openi tarbiya qil.